Aziz yurttaşlar, payvandlash bo'yicha mutaxassislar zudlik bilan kerakmi? Shirit men ilovasidan foydalaning. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta bazasi to'plangan. Xodimlarning so'rovnomalari va sharhlari bilan qulay dastur muammoni bir necha daqiqada hal qilishga yordam beradi. Dasturni yuklab olish uchun silkani opisaniya va kommentariyadan olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda. Armanistonda hukumat yig'ilishi vaqtida svet o'chib qoldi. Mirziyoyev Afg'onistondagi muvaqqat hukumat bilan muloqot o'rnatishga chaqirdi. AQSh bazalariga bir necha soat ichida 4 marta hujum uyushtirildi. Zelenskiy o'zbekistonlik korxona va shaxslarga sanksiya kiritdi. Isroil armiyasi G'azo sektori osmoni bo'ylab varaqalar sochdi. Endi esa batafsil. Isroil armiyasi G'azo sektori osmoni bo'ylab varaqalar sochdi. Varaqalarda odamlarga urush bo'layotgan hududlarga qaytmasligi so'ralgan. Armanistonda hukumat yig'ilishi vaqtida svet o'chib qoldi. 23 noyabr kuni Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan hukumat yig'ilishidan nutq so'zlayotganda bino chiroqlari o'chirib qo'yildi. Shu bois hukumat rahbarining nutqi ma'lum vaqtga to'xtatildi. Vaziyat bosh vazirning g'azabini qo'zg'atdi. U o'z nutqini mobil telefoni yorug'ligida davom ettirdi. Pashinyan bugun bu masalani bosh vazir devoni direktori bilan muhokama qilganini ta'kidladi. Biz doimiy ravishda elektr ta'minoti sifatini oshirish haqida gapiramiz. Lekin muammo hal etilmayapti. 10 yil davomida bir xil ko'rsatma berish mumkinmi? Deydi hukumat rahbari. Armaniston bosh vazirining so'zlariga ko'ra, mamlakatda elektr quvvati sifatsiz, hatto hukumat binosida ham idoralardagi chiroqlar doimo miltillaydi. AQSh bazalariga bir necha soat ichida 4 marta hujum uyushtirildi. 23 noyabr kuni AQSh kuchlariga Iroq va Suriyada raketalar va qurolli uchuvchisiz samolyotlar bilan 4 marta hujum uyushtirildi. Biroq qurbonlar va infratuzilmaga zarar yetmadi. Bu haqda Reuters xabar berdi. Anonimlik sharti bilan gapirgan amerikalik rasmiyning aytishicha, AQSh va xalqaro kuchlarning Suriya shimoli-sharqidagi ikkita bazasiga bir nechta raketalar va uchuvchisiz samolyotlar orqali hujum qilingan. Iroqda Bag'dodning g'arbidagi Ayn al-Asad aviabazasiga va mamlakat shimolidagi Erbil aeroporti yaqinidagi AQSh kuchlari joylashgan bazaga ham bir nechta uchuvchisiz samolyotlar bilan zarba berilgan. Buning uchun javobgarlikni Iroqdagi Islomiy qarshilik guruhi o'z zimmasiga olgan. Tahlilchilarning fikricha, bu tuzilma Iroqning Eron bilan aloqador bir necha qurolli guruhlarini birlashtiradi. Qayd etish joizki, hujumlar Qo'shma Shtatlar Bag'doddan janub Eronga aloqador Kataib Hizbulloh guruhiga qarshi zarba berganidan bir kun o'tib sodir bo'lgan. Guruhning bildirishicha, AQSh hujumi oqibatida 8 kishi halok bo'ldi. Iroq hukumati hujumni eskalatsiya va suverenitetining buzilishi sifatida qoraladi. AQSh rasmiylarining aytishicha, 17 oktyabrdan beri, ya'ni Isroil Hamas urushi boshlanganidan 10 kun o'tib, AQSh va xalqaro kuchlar bazalari o'nlab marta nishonga olingan. 23 noyabr holatiga ko'ra Iroqda 36-ta, Suriyada esa 37-ta hujum sodir etilgan, deydi AQSh harbiy rasmiysi. Mirziyoyev Afg'onistondagi muvaqqat hukumat bilan muloqot o'rnatishga chaqirdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev xalqaro hamjamiyatni Afg'onistondagi Taliban hukumati bilan muloqot o'rnatishga chaqirdi. Bu haqda 24 noyabr kuni Ozarbayjon poytaxti Baku shahrida o'tgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining Markaziy Osiyo iqtisodiyoti uchun maxsus dasturi Spika sammitidagi nutqida so'z ochdi. Spika dasturida Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston va O'zbekiston ishtirokchi hisoblanadi. Ozarbayjonda bo'lib o'tgan sammitda Afg'onistondan vakil ishtirok etmadi. Shavkat Mirziyoyev aynan ushbu masalaga e'tibor qaratib, shunday degan. Ma'lum sabablarga ko'ra, bugungi uchrashuvimiz Markaziy Osiyoning ajralmas qismi bo'lgan va mintaqaviy barqarorlikni ta'minlashda muhim omil hisoblangan Afg'oniston davlati vakillari ishtirokisiz o'tmoqda. Barcha hamkasblarimizga Yevropa iqtisodiy komissiyasi va Eskato rahbariyatiga murojaat etib, ularni Spika dasturi doirasida Afg'on tomoni bilan ishchi aloqalarni o'rnatish va hamkorlikni qayta tiklashga chaqiraman, degan Mirziyoyev.
Zelenskiy o'zbekistonlik korxona va shaxslarga sanksiya kiritdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 23-noyabr Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashining shaxsiy maxsus iqtisodiy va boshqa cheklash choralarini qo'llash to'g'risidagi farmonini imzoladi. Farmonlarda bir qator jismoniy va yuridik shaxslarga nisbatan jazo choralarini qo'llash ko'zda tutilgan. Hujjatda 147 ta jismoniy va 303 ta yuridik, jumladan O'zbekiston fuqarolari va korxonalari nomi mavjud. Yuridik shaxslardan Akkerman Sement, Ohangaron, Ohangaron Sement AJ, jismoniy shaxslardan esa Nargiza Erkinovna Narziyeva, Shohrux Olimjonov, Nosir Xo'jayev sanksiyalar ro'yxatiga kiritilgan. Birinchi farmon 60 nafar shaxsga tegishli bo'lib, ularga nisbatan sanksiyalar asosan 10 yil muddatga qo'llaniladi. Sanksiyalar ro'yxatiga kiritilganlarning aktivlari blokirovka qilinadi va savdo operatsiyalari cheklanadi. Ushbu ro'yxatga shuningdek Rossiya, Ukraina, Kipr, Buyuk Britaniya, Germaniya va Shvetsiya fuqarolari kiritilgan. Sanksiyaga oid hujjatda Rossiya prezidenti ma'muriyatining sobiq rahbari Anatoliy Chubais va Ukraina Milliy xavfsizlik va mudofaa kengashi kotibining sobiq o'rinbosari Vladimir Sivkovich ham bor.